Boysundan premyera Tingla va Bahober Ummon 2 MP3uz.net'da premyera. Yomon alam qalar, alamadan kuyar. Kimdir zo'rga chidar, kimdirlar kuylavorar. Ma'nosi yo'q so'zlar, nimanidir ko'zlar. Ko'ramaganlarga bu qo'shig'imiz atalar. Qilaga alami yetmadi sabr yemagan sherlar o'ziga o'xshab o'xshamagan ashulamni hech kim eshitmasa mandami ayb. Baribir mana yerga urib mandan o'tib ketolmaysan. Ummon baribir ummonda. Mani qo'shiqlari maylanar qo'shma shtatlarda lekin sallani bislaring hatto diskda ham yo'q. Mana odnoklassnikimga kuniga 300 dollarda sms, sallaga esa bir oyda bitta ham yo'q. Kommentlarimda faqat ummonga gap yo'q. Bu xatlarni esa umuman oxiri yo'q. Bu degani muxlislarimizni oxiri yo'q. Biz ularni sevamiz, ular bizani. Hayotda hech qaysi qiz uchun man siqilmadim. Shunchaki qo'shiqlarimni shu yo'lda tanladim. Mani yo'nalishim o'zimga ko'p yarashadi. Shu yo'nalish o'zimniki zato o'g'irlamadim. Qo'shiqlarimni ularigacha o'zimga tegishli larigacha salaga o'xshab hammadan o'g'irlab yurmadim. Nimaga erishgan bo'lsa-da o'zim erishdim. Qilaga alami yetmadi sabr yemagan sherlar o'ziga o'xshab o'xshamagan ashulamni hech kim eshitmasam mandami ayb. Baribir mana yerga urib mandan o'tib ketolmaysan. Ummon baribir ummonda, ummonda bo'lolmaysan. Qilaga alami yetmadi sabr yemagan sherlar o'ziga o'xshab o'xshamagan ashulamni hech kim eshitmasam mandami ayb. Baribir mana yerga urib mandan o'tib ketolmaysan. Ummon baribir ummonda, ummonda bo'lolmaysan. Yomon alam qilar, alamidan kuyar. Kimdir zo'rga chidar, kimdirlar kuylavorar. Ma'nosi yo'q so'zlar, nimanidir ko'zlar. Ko'ramaganlarga bu qo'shig'imiz atalar. Yomon alam qilar, alamidan kuyar. Kimdir zo'rga chidar, kimdirlar kuylavorar. Ma'nosi yo'q so'zlar, nimanidir ko'zlar. Ko'ramaganlarga bu qo'shig'imiz atalar. 2007 yil Toshkentda man ko'tarildim. 2008 vodiy tomonlarga uchardim. Bizani Farg'ona, Andijon, Sevilda eshitardi. Qo'qon va Namangan ulardan qolishmasdi. 2009 yil Sirdaryo va Buxoro. O'sha yilning o'zida Qarshi va Surxondaryo keldi. 2010 Jizzax va Samarqand. Bu yozda Xorazm, kuzda Nukus. Navoiydan o'tib yana qaytdim Toshkentga. 2011 tor ijodim aylandi kengga. Endi mana Qozog'iston, Rossiya, Amerika, eshitvoti Turkiya, qilmagin isterika. Sallani yemagan dislaring kimlarga ham kerak? Agar man yozsam ko'zingga yosh to'lsa kerak. Mani O'zbekiston va chet davlatlar dinglar. Man javob yozolmayman chunki mani xalq dinglar. Qilaga alami yetmadi sabr yemagan sherlar o'ziga o'xshab o'xshamagan ashulamni hech kim eshitmasam mandami ayb. Baribir mani yerga urib mandan o'tib ketolmaysan. Ummon baribir ummonda, ummonda bo'lolmaysan. Qilaga alami yetmadi sabr yemagan sherlar o'ziga o'xshab o'xshamagan ashulamni hech kim eshitmasam mandami ayb. Baribir mani yerga urib mandan o'tib ketolmaysan. Ummon baribir ummonda, ummonda bo'lolmaysan. mp3uz.net